o'chirish xizmati ilk bor Londonda paydo bo'lgan. 17-asrning oxirida yana ham to'g'rirog'i 1666-yilda shaharda katta yong'in yuz beradi. Temza daryosi suvi yordamida yong'inni o'chirishgan. O't o'chiruvchilar mashinasida 2-2.5 ming litrgacha suv bo'ladi. Ularning kiyimi 1200 daraja issiqqa bardosh berar ekan. Malaziyada yo'llar tiqilinch bo'lganligi uchun o't o'chiruvchilar mashinalarda emas, mototsiklda borishar ekan. Yurtimizda yong'in xavfsizligining raqami 101. Aytgancha Farg'ona yong'in xavfsizligi boshqarmasi oldiga bolakayni qutqarib qolgan o't o'chiruvchining haykali qo'yilgan. Anora singlim va men.